Assalomu alaykum ahli YouTube. Sizlarman men, Mirjalol vlogis. Mana biz ham ishga chiqdik, piyoz churgani. 4 ta 5 ta bolalar. Piyoz churyapmiz. Hozir koronavirus tufayli piyoz 100% hamma yerda narxi chicha qo'shildi. Piyozlar ham 21 so'm 22 so'mga chiqdi narxi. Sabzilar sabzi ham bir xil deyapti piyozman. Kartoshkalar 14 so'm 15 so'm atrofida deyapti. Karamni ham kilosiga, senasini bilmaymiz. Nech pulligini. Ashenga. Richa video vlog qilib. Bali. Qachondir ishlarimiz yurib ketib, pullarimiz ko'payib kelsa shu videolarni YouTube'ga kirib ko'rib turamiz-da. 4 kishi, 5 kishi ishlayapmiz, hozir 20 tonna piyoz bor degan. Bizning narximiz tonnasini 250-300 rubldan tushiramiz. Hozir 20 tonnani boshlaganmiz. Mana mana ko'rib turganingizlar tushirdik. Gideta qancha oldi? Bir yarim soat bo'ldi boshlaganimizga. Gideta yana 40 ming. Yarim soatdan oshiqroqda tugaydi. Bir yarim soat, 2 soatga bo'lmaydi. 4 kishi, 5 kishi tushiryapmiz. Shunaqa gaplar endi. O'zi bu videolarni qo'yishdan maqsad tarixda har zamonda bir kelib eslab turishda. Mana bolalar ish qilyapti. Mana Abdunazar. Sherik. Sherik, ishongan sherik. Mana skalat qolgan joylarni ham sizlarga ko'rsatib beray. Kartoshka, bu buryakda kartoshka turadi mana. Skalatan katta o'ta. Mana bu tomonlarda yamida piyoz, yamida u karam. Kara bor hozir. Shopir yo'lligi uchun shopirlar kunduz ish ko'p bo'lgan ekan. Rushnoy tashiyapmiz. Keyin naryog ham udobni edi. Hammalarga ishlariga omad tilaymiz. Videolarimiz sizlarga oz munchada yoqayotgan bo'lsa, like'ni bosib, kommentariyalarda yozib tashlayorasizlar. Biz ham endi tashkili piyozni sekin, xudo xolasi 20 minut yarim soatda tugaydi. Kommentariyalar o'z izohlaringizni qoldira olasizlar. Tashqaridagi furani ham bir olay dedim. Furani svet ishlamar ekancha qorong'u ko'rinmaydi, shuning uchun olmay qo'yganimiz yaxshi. Hammalarga yaxshi kayfiyat tilaymiz, sog' bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.